Assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun, xayrli tong. Tuzukmisizlar, yaxshimisilar? Bitta yangilik bor bugungi. Xo'sh, man Milanoniki. Original mahsulotlarimizni chegirmaga tushirdik. Milano mol original bo'ladi bular. Hamma narsa bu yerda итальянский bo'ladi. Ham sifatlari вообще dahshat narsa bo'ladi. Hamma narsasi чёткий bo'ladi. Yoqalarni ham ko'ringlar, qanaqa bo'ladi bularni. Короче, конкретный sifat mol. Ranglari bor mana. Xo'sh, bular hozir 100, birinchi kelganda 150 dollar edi, hozir 135 dollarga tushdi. Xo'sh, 135 dollar. Bularni hozir biz oxirgi narxini, ha, oxirgilarini уже qolmadi bulardan. Kimga razmer chiqsa, 100 dollardan beramiz. Shoshilib qolamiz. Mahsulot chegaralangan, ko'p emas bular. Mana shularni berib yuboramiz 100 dollardan. Успеть qilganingiz успеть qilib olinglar, lekin zo'r narx bu. Bunaqa narx o'zi Turkiyani o'zida ham yo'q. Xo'sh, bularni manzilimizni bilasizlar, olib ketishi Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20, Fiorenti Milano do'koni. Kelsanglar, Xudo xohlasa, chiroyli qilib упаковка qilib beraman o'zim. Salomat bo'lasizlar.